ko'rmaysiz tomoshabinlar. Mana ko'zlangan manzilimizga ham yetib keldik. Bu galgi manzilimiz Andijon viloyatining Xo'jaobod tumani hisoblanadi. Aytib o'tishimiz kerakki, Xo'jaobod tumani gastronomik turizm deysizmi, ziyorat turizmi deysizmi, sanoat turizmi deysizmi, rivojlangan tumanlardan hisoblanadi. Mamlakatimiz rahbari tomonidan ham viloyatimizning Xonobod hamda Xo'jaobod tumanlarida turizmni rivojlantirish borasida qator chora-tadbirlar belgilab berilgan bo'lib, bu borada tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Ko'rsatuvimizning bu galgi sonida esa biz albatta Xo'jaobodni turistik salohiyatini sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Demak, ko'zlangan manzilimiz tomon oshiqamiz. Mana shunday muqaddas qadam joylar inson ruhiyatini poklaydi deyishadi. Biz Imom Ota ziyoratgohidamiz, o'ylaymizki, mana shunday muqaddas qadam joylar, ziyoratgohlar insonning ruhini poklash bilan birgalikda tarixga nazar tashlashiga omil bo'lishi tabiiy. Keling, biz mutaxassisimizga yuzlanamizda va mutaxassisimiz ushbu ziyoratgoh to'g'risida to'liq ma'lumotlarni berib o'tadi. Assalomu alaykum, Erkin aka. Bu g'or to'g'risida qandaydir mo'jizakor holatlar ham bo'lganmi? Yoki bo'lmasa rivoyat to'g'risida ham aytib bersangiz. Yaxshi. Rivoyatlarga qaraganda, o'sha bizning katta dadalarimiz Sharqon tomonidan bo'lgan, bu tijorat orqali mashhur yo'l bilan o'shlarga chiqib tijorat qilishgan. Bu yerda shu bulog'larimiz chiqib turar ekan, shu to'qayzor bo'lib bosib yotar ekan. Shu to'qaylar tozalab, burday arpa ekishgan. Shunda ziroatlarimizdan bir xabar olib qo'yaylik deb kelishib qarasalar, ot tuyoqlarimizni shu boshlarini yeganib yurgandan keyin bu yerda odamzod yashamasa bu otlar qayerdan keladi deb qo'ylashchilik qilishgan. Shunda tong saharga yaqin otlar tupurganini eshitgan. Bu otlar qayerga borar ekan deb otni orqasidan tushsa, ot to'g'ri g'orga qarab kirib ketgan. G'orda og'zida bir mo'ysafid yoy ko'rib o'tirgan bo'lgan ekan. Shuni oldiga kelib salom alik qilib, bu otlar kimnikiydi? Manaqa bizni ziroatlarimizga ziyon yetkazib qo'yibdi desa, bu otlar endi qiyomatda chiqadi. Qani peshingizni oching deb qirindistan bir hovuch tashlab bergan ekan. Shunda bu qirindini nima qilaman deb tashqariga chiqib, to'kib uyga borib tahoratni yangilab olay deb choponlarni ilganlarda bitta qirindisi yerga tilla urib tushgan ekan. Ye attang deb orqalariga qaytib, haligi qirindi to'kkan yerda qarasalar, qirindi yo'q ekanlar. Bu g'orga kelib qarasalar, g'orda ozi quyilib qolgan ekanlar. G'orda ichidan bir vahiy kelgan ekanki, endi qiyomatda ko'rishamiz deb. Rahmat Erkin aka javobingiz uchun. Albatta, mana shunday rivoyatlarni eshitsangiz, inson mushohadaga chorlaydi-da, insonni o'ylanishga, o'y surishga ishlaringiz kerak. Daqiqalarda mana biz Xo'jaobod tumanidagi Imom Ota ziyoratgohini tasvirga olish jarayonlaridamiz. Otabek aka, keling, ushbu Xo'jaobod tumanida qay tartibda turizmni rivojlantirish, umuman olganda ichki turizm, xalqaro turizmni rivojlantirish borasida qay tartibda ishlar amalga oshirilyapti? Birgina Imom Ota ziyoratgohi misolida, sanoat turizmi misolida aytib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Avvalo xush kelibsizlar bizni Xo'jaobod tumaniga. Bu Imom Ota ziyoratgohiga bitta narsani aytib o'tishimiz to'g'ri bo'ladi. Viloyatimiz rahbari 2 yil mobaynida 2 milliarddan ortiq pul mablag'larini ajratib, shu darajaga yetishiga sababchi bo'lgan inson bu yerda oldingi ko'rinishi juda bir achinarli holat bo'lgan. Hozirgi kunda mana o'zingiz guvohi bo'lib turibsiz, shunaqa bir juda ham ulug'vor bir maqbara qadroslab turibdi. Undan tashqari mana alohida namozxona, 150 kishilik namozxona hamda har xil joydan kelgan shu mehmonlar. Mehmonlarni
madaniy dam olishligi uchun juda ham katta shart-sharoitlarni yaratib berishiga viloyat hokimi sababchi bo'lgan. Hozirgi kunda har qanday, nafaqat Andijon viloyatidan, butun O'zbekiston bo'ylab turistlar oqimi kelyapti. Bugungi kunda hozir koronavirus pandemiyaga bo'lishiga qaramasdan yo'llar ochilgandan keyin ichki turizmga ruxsat berilgandan keyin muhtaram prezidentimizni bir qator farmonlari, qarorlari, Vazirlar Mahkamasining qarorlariga asosan hozir yana shu ichki turizmni rivojlantirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Kuni kecha respublika bo'yicha tur operatorlari bizni aynan shu Xo'jaobod tumanining Imomota ziyoratgohida bo'lib o'zlarini iliq fikrlarini, takliflarini bildirdi. Biz o'zimiz kelajakdagi perspektiva istiqbollik o'zimiz loyihalarimizni amalga oshiradigan loyihalarimizni ularga aytdik. Bu yerda shunaqa bir Yuzodaxon bitta narsani aytish kerak, iqlimi, geografik joylashishi nuqtai nazaridan Imomota ziyoratgohini ham o'z shu 20 km nariy tarafdan shu tog'larimizni, ulug'vor tog'larimizni ko'rinishiga qarab turib odamni bahr dili ochiladi. Albatta. Bu yerdagi tub aholini hozirgi kunda eng katta bir iqtisod manbalaridan bitta narsa dehqonchilik qiladi, chorva bilan shug'ullanadi. Eng asosiy manfaati ichki turizm. Turistlarni qabul qilib, eng kamida bitta xonadan bir kunda 1 milliondan 3 million so'mgacha daromad qilish mumkin. Lekin bungacha bu xonadonlarimizga ham katta rahmat aytishimiz kerak. Sababi bular hamma shart-sharoitni turistlarni talab istaklaridan kelib chiqib turib shart-sharoitlarni yaratib qo'ygan. Bu hozir biz bu Andijondagi yoki shaharlardagi to'rguncha qurilgan choyxonadan yoki mehmonxonadan, dam olish maskanlaridan qochib milliylikka qarab turib intilyapmiz-da. Albatta. Oqsoqollar, onaxonlar, otaxonlar hammasi keladi. Bitta narsa eng avvalo shukr keltiradi. Endi Otabek aka mehmon uylar ham bu yerda tashkil etilgan-a? Xizmat ko'rsatish sifati barchasi nazorat ostida bo'lsa kerak bu yerda. Albatta, bu yerda albatta ichki ishlar xodimlari tomonidan, mahalliy hokimiyat tomonidan hammasi hisob-kitob qilingan, davlat soliq inspeksiyasi tomonidan hammasi hisob-kitob qilib eng o'zi Andijon viloyatida Andijon shahar hamda Xo'jaobod tumani xavfsiz hudud deb tanlab olingan 2019-yilda. Aynan shu Xo'jaobod tumanining Imomota ziyoratgohi, Imomota qishlog'i ham xuddi shu aytilgan xavfsiz hududga to'g'ri keladi deb aytsa bo'laveradi. Sababi xohlagan kelgan turistlarimiz bemalol kelib avtomashinalarini ko'chaga qo'yib qo'yishi mumkin. Xohlagan xonadonga kirib dam olishi mumkin. Xohlagan odam bilan muloqot qilishi mumkin. Xohlagan paytda kechqurunmi, ertalab saharmi, tongdami, qachon bo'lsa ham bemalol sayyoh qilishi mumkin bo'ladi. Endi mana hozir siz bilan ziyorat turizmi haqida gaplashdik-da. Otabek aka yana bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, prezidentimiz tomonidan shaxsan o'zlari ichki turizmni, umuman turizm salohiyatini oshirish borasida qator chora-tadbirlar belgilab berildi. Bu xususda fikringiz qanaqa? Xo'jaobod tumani misolida. Muhtaram yurtboshimiz joriy yilni 21-22 may kunlari Andijon viloyatiga tashrifi davomida bergan ichki turizmni rivojlantirish bo'yicha Xonobod shahri Xo'jaobod tumanlarining shu turizmni rivojlantirish bo'yicha jamg'arma tashkil etilsin deb bir topshiriqlar berilgan. Jumladan bizga ham Xo'jaobod tumanini aynan shu Imomota ziyoratgohi uchun ham jamg'arma tashkil etilib, hozirgi kunda bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Endi kelgusidagi rejalaringiz qanaqa? Xo'jaobod tumanida qanday ishlarni amalga oshirmoqchisiz? Xalqaro turizmni rivojlantirish, ichki turizmni rivojlantirish borasida. Yuqorida aytganimdek, kuni kecha kelgan tur operatorlarimiz butun respublika bo'yicha kelganlar bilan muloqotda bo'ldik, ularning fikrlarini, takliflarini eshitdik. Biz ham kelgusida, xudo xolasa, shu yerda mana siz ko'rib turgan bu tog' bilan u tog'da oralig'ida kanatni daroga tashkil qilish bo'yicha bir fikrlarni almashdik. Undan tashqari bu atrofda bir nechta shunaqa bir g'orlar bor. Shu g'orlarda ham o'ziga nisbatan juda ham ajoyib bir xislatlari bor. Xislatlari bor. Tabiiy g'orlar hisoblanadi. Bu joylarda odamlarimiz hozir shunaqa bir shart-sharoit qilib tadbirkorlarimiz tomonidan mana o'z guvohi bo'lib turibsiz, muzqaymoq, bu yerda fontan, karaoke, boshqa shunaqa shart-sharoitlarni qilgan, lekin bular biz uchun hozirgi kunda yetarli shart-sharoitlarga ega emas deb o'ylayman. Sababi bularga bir muncha qiyinchiliklar tug'dirmoqda. Shuning uchun tadbirkorlar biz bilan hozir loyihalar ustida ishlarni amalga oshirmoqdamiz. Shu jamg'arma asosida xudo xolasa tadbirkorlarimiz bilan o'zaro bir maslahatlashib, kelishib turib, shunaqa bir
chet eldan ham kelib turistlarimizni o'ziga yarasha jalb qiladigan darajada shunaqa bir masiyan qilishimiz kerak. Bundan tashqari nafaqat bizda sanoat turizmi, ekoturizm bu emas. Bizni shu Yuzodaxon kelgan har qanday inson bizni tabiiy o'zi joylashganligiga qarab turib ham o'zi dam olish mumkin. Shu yerda bir o'zing odamni qarab turib boshqacha ruhiyat, boshqacha bir kayfiyat bilan uzoqdan kelib tog'larni viqorini, tog'larni ulkanligini ko'rib turib odamda boshqacha shukuh uyg'onadi. Hayotga bo'lgan qiziqish ortadi. Har qanday haliga tushkunlik kayfiyatga tushgan odam ham qarab turib, toqqa qarab turib, imomata ziyoratiga qarab turib shunaqa bir o'zini qamrab oladiki, ruhan o'zing bilmay qolasan. Qanday qilib men yana hali tushkunlikdan yuqori kayfiyatga o'tganligini, baxtliligini his etdim. Baxtliligini. Albatta o'ylaymizki, kelgusida ushbu Xo'jaobod tumanida ziyorat turizmi deymizmi, sanoat turizmi deymizmi, shu bilan birgalikda ekoturizmdan tashqari barcha yo'nalishlar rivojlanadi degan umiddamiz. Rahmat. Rahmat Otabek aka sizga va keyingi manzil tomon yo'l olsak. Otabek aka, hozir Xo'jaobod tumanidagi sanoat korxonalaridan biriga keldik. Mahsulotlari bilan tanishdik, sifatli. Endi yuqorida aytib o'tdingiz, ekoturizm bilan ziyorat turizmi Xo'jaobod tumanida aytib o'tishimiz kerak, yetarli darajada rivojlanib kelmoqda. Endi sanoat turizmiga to'xtalib o'tsangiz, qay tartibda ishlar amalga oshirilyapti? Birgina o'zingiz mana guvohi bo'lib turgan ushbu barchina xususiy korxonasi o'zida bugungi kunda shu yerda o'zida 300dan ortiq ish o'rinlari yaratilgan. Bu degani 3 million dollar chet davlatlarga eksport salohiyati amalga oshirilyapti. Viloyat bo'yicha 1000dan ortiq ish o'rinlarini yaratgan, 6 million dollardan ortiq eksportni amalga oshiryapti shu kunda. Bu har bir hozirgi yetishtirib chiqarayotgan mahsulotlari juda ham zamonaviy, ichki bozorda ham, eksport sohasida ham birinchi o'rinlarda turadigan eng brendi bo'yicha birinchi o'rinda turgan korxonalarimizdan biri hisoblanadi. Bundan tashqari Samo endi brendi asosida Belgraniy deyiladi. Bundan tashqari Fazoim, Fazoir va bir qator juda ham ko'plab 20dan ortiq katta-katta ishlab chiqarish korxonalarimiz mavjud Xo'jaobod tumanida. Albatta, ko'pchilik kelib ajablanadi. Shunday bir Xo'jaobod tumanida, bir chekka qishloqda, tog'da tagida shunday mana o'z yuvoq bo'lib turib, bir qancha mana 300dan ortiq ayollarimiz ish bilan ta'minlanib turibdi. Sanoati rivojlanib borayotgan. Muhtaram prezidentimiz hozirgi kundagi tadbirkor nafaqat bitta oilani boqadi, nafaqat bir jamiyatga, balki davlatni ham boqadi degan shu e'tirofi juda ham katta bir Xo'jaobod tumanida aksini topgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Biz ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Yuqorida ziyoratgoh, sanoat turizmi bo'yicha sizlarga ma'lumotlarni berib o'tdik. Tasvirlarni ham o'zingiz guvohi bo'lishingiz mumkin va biz turizm boshqarmasidan mutaxassisimiz bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Ulug'bek aka, mana yuqorida siz bilan birgalikda joylarni tasvirga oldik. Xo'jaobod tumanida amalga oshirilayotgan ishlarni guvohi bo'ldik. Qay bir yo'nalish bo'lmasin turizmni. Barchasi ish qizg'in tarzda amalga oshirilyapti. Umuman olganda har bir islohotdan maqsad ichki turizmni rivojlantirish
алмаштырыш етіп белгіләнген. Мәні туристларымызан, махалей туристларымызан келіп, бірін кеттілікті карантин қойдаларыға амал қылген қолды дам олып кетішмақты. Енді мәні сіз білен сұхбатымыз бұндан көрсатудан тасвір бөліштен бар, сіз білен сұхбатлашкенімізді айты бұттыңіз, Хожаобод туманны, маша худуды туризм қышлағы деп юртылышы мүмкін келгісі дақыларды. Албатта, Өзбекстан Республикасы Президентінің 2020 yıl, 21-ci, hamda 22-ci may kuniga tashrifida Xo'jaobod tumani Toshotamafiya imomata ziyoratgohini ichki hamda tashqi turizmni rivojlantirish uchun kerakli ko'rsatmalarni berib o'tdi. Dastur ishlab chiqish rejasi tuzilyapti. Unga ko'ra tashqi hamda ichki turizmni yanada rivojlantirish maqsadida kerakli mutasaddi shaxslar bilan davlat tashkilotlari bilan birgalikda bu yerlarni Toshotama Imomata ziyoratgohini kamchiliklarini o'rganib chiqdik. Ya'ni nimalarga ahamiyat qaratish kerakligi bo'yicha, to'g'rimi? Asosan bu yerni yanada gullab yashnashi yo'lida asosan bu yerga ichimlik suvi keltirish uchun dasturlar ishlab chiqildi. Albatta turistlarni jalb qilish uchun bu yerda kerakli bo'lgan tizim yo'lga qo'yilish kerak, ya'ni albatta mahalliy turistlarimiz deymizmi, xalqaro turistlarimiz deymizmi, tashrif buyurayotganda dam oladigan joylarni obodligiga qaraydi, servis xizmatlariga qaraydi, to'g'rimi? Albatta. Asosan bu yerda yanada gullab yashnash uchun dasturga shunday rejalar tuzildiki, mahalliy tadbirkorlar uchun imtiyozli kreditlar ishlab chiqish to'g'risida dasturga rejaga kiritdik. Ichimlik suvlarini olib kelish to'g'risida dasturga kiritdik. Endi bu yerda mehmon uylari bormi? Xizmatlar qay tartibda yo'lga qo'yilgan? Masalan, mahalliy turistlarimiz kelib, o'zlari ham masalan, bir hafta deymizmi, yoki bo'lmasa 10 kun deymizmi, dam olib ketishni istashadi-da, sharoitlar yo'lga qo'yilgan uy bo'lishini xohlashadi. Mahalliy turistlarimiz uchun shart-sharoit aytaylik qoniqarli darajada. Asosan mahalliy turizm uchun mehmon qabul qilish 35 ta mahalliy aholi bo'lib, shulardan 30 tasi mehmon uylari mehmonlarni qabul qiladi. Ularni yanada shart-sharoitini yaxshilash uchun ularga imtiyozli kreditlar ishlab chiqishini rejaga olganmiz. Albatta, bu narsalar amalga oshiriladi. Albatta, mana yuqorida aytib o'tganingizdek, jamg'arma ham tashkil etilgan turizmni rivojlantirish uchun. Albatta, ushbu mablag'lar Xo'jaobod va Xonobod tumanida turizmni rivojlantirish uchun xizmat qiladi degan. Albatta. Kelgusidagi rejalaringizga omad. O'ylaymizki, yaqin kunlarda Xonobod va Xo'jaobod tumanlarida ichki turizmni rivojlantirish borasida qator samarali ishlar amalga oshiriladi. Mahalliy turistlarimiz, umuman olganda chet eldan tashrif buyuruvchi sayyohlarimiz miriqib O'zbekistonimizni qanchalar go'zal tabiati, sanoati deymizmi, ziyorat turizmi deymizmi, barchasidan bahramand bo'lib ketishlari mumkin. Sizlarga rahmat. Aytib o'tishimiz kerakki, turizm salohiyatini oshirishda tadbirkorlarimizning o'rni ham yuqori. Bu borada ham qator ishlar e'tibor berib borilmoqdaki, bu ham bo'lsa sayyohlarni jalb etishda muhim hisoblanadi. Ushbu Xo'jaobod tumanidagi imomata ziyoratgoh hududida ham tadbirkorlarga alohida e'tibor qaratilmoqda, chunki mahalliy turistlarimiz juda ham ko'plab tashrif buyurishadi. Mutaxassislarning so'zlariga ko'ra, kuniga ushbu imomata ziyoratgoh 2000 nafarga yaqin mahalliy turistlarimiz tashrif buyurishar ekan va bu yerda hordiq chiqarishlari mumkin ekan va keling bu yerda faoliyat olib boruvchi tadbirkorimizga yuzlansak, tadbirkorlarga yaratilayotgan sharoitlar, mahalliy turistlarimizni jalb etishda ularning ham o'zgacha innovatsion qarashlari bor, rejalari bor, shular to'g'risida suhbatlashsak. Assalomu alaykum Jamoliddin aka. Mana tasvirga olish guruhimiz bilan bugun kun bo'yi hududda tasvirga oldik. Albatta, mana shunday mahalliy turistlarimizni jalb etishda tadbirkorlarning ham o'rni yuqorida. Sizlarga, tadbirkorlarga qanday imkoniyatlar yaratib berilyapti mahalliy turistlarimizni jalb etish uchun, ularga xizmat sifatli xizmat ko'rsatish uchun?
Çindan ham mana bizi bu muqaddas joylik uchun bu yerlarda mana obod qilib viloyat hokimimizning tashabbuslari bilan tuman hokimimizning tashabbusi bilan shunchalik obod qilib berdi. Bu yanada bizni tadbirkorlarga qo'l keldi. Biz topganimiz shu tadbirkorlik qilib bu yerlarga mana do'konlar ochib, mehmonxonalar ochib kelayotgan sayyohlarimizni yaxshi kutib olishga, ularni bir chiroyli muomalada bo'lib, toza sifatli xizmat ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Yildan yilga bu sayyohlarimiz oshib boryapti. Tadbirkorlar yana mana ko'payyapti kundan kunga. Ichki turizm deyapti, mana o'zi ichki sayyohlar kelyapti. Ba'zida Tashqanda, Tashkent, qo'shni viloyatlardan, chet ellardan kelyapti bu yerlarga. Avvallari kelishgan, hozir karantin payti bilamizki, mahalliy turistlarimiz kelishgan. Jamolniki mana o'zimiz guvohi bo'ldik. Bu yerda oshxona deymizmi yoki bo'lmasa savdo rastalari deymizmi, barcha o'sha mahalliy turistlarimizga xizmat ko'rsatish uchun yaratilgan. Endi kelgusidagi rejalaringiz qanaqa? Albatta, tadbirkor biror ishni boshladimi, to'xtalish bo'lmaydi-da, izlanadi. Yana qanaqasi xizmat ko'rsatsam-ku, o'sha mehmonlarni ko'nglidan joy olaman. Va albatta buni orqasi sarmoya ham turadi o'z navbatida. Tadbirkor pul tikadi, sarmoya keladi. Yana qanday rejalaringiz bor? Shu yerda nimalarni amalga oshirmoqchisiz? Endi qiladigan rejalarimiz juda ko'p. Biz o'ylanib turibmizki, endi sayyohlar kelgandan keyin bu yerga bir kunda kelib ketadigan ham bor. Bu yerda 5 kun, 10 kun, bir haftalar yotadiganlar ham bor. Endi bularga biz mehmonxona, xonadondagi mehmonxonalar tashkil qilmoqchimiz. Mehmon uylari. Mehmon uylari, mehmon uylarini tashkil qilib, ularga yaxshi sifatli xizmat ko'rsatishlarimiz bor. Keyin yana bir masalan, tog'da ochiq osmon ostida amfiteatr, shunaqa joylar qilishimiz kerak. Kechqurun bu yerga dam olganib kelgan odam faqat yeb ichib yotish emas, albatta, tashqari dunyoda bir ko'rib, tog'larga chiqib bir toza havodan nafas olib, yerdan davolanib, buni aytadi, dorisiz davolashdi, hech kim albatta. Tabiatning o'zi dori. O'zi dori. Ertamanda chiqib tog'larga chiqib qiyqiradi. Insonning ichidagi dardlari shu bilan chiqargan. Energiya yangilanadi deyshadi. Energiya quyoshni birinchi tig'idan olaydi deydi, toqqa chiqishadi. Shunaqadir. Shunga bir yo'llarini bir lesinsa qilib, bir yo'llarini ravon qilib, zinalar qilib shu qilmoqchimiz. Albatta, Jamoliddin aka, kelgusidagi rejalaringizga omad tilaymiz. Bu rejalaringiz amalga oshsin. Amalga oshsinki, mahalliy turistlarimiz bilan birgalikda mahalliy xalqaro turistlarimiz ham kelib, Xo'jaobodning go'zal tabiatini, musaffo havosidan bahra olishib, havaslari kelishini tilakdoshimiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Bugun ijodiy jamoamiz bilan sizlarga Andijon viloyatining Xo'jaobod tumani Toshota mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Imomata ziyoratgohi, baland kengliklar, go'zal tabiatini sizlarga tasvirga olib ilindik, ko'rsatmoqchi bo'ldik. O'ylaymizki, albatta bir marotaba bo'lsagina Andijon viloyatiga tashrif buyurasiz. Sanoat turizmi deysizmi, ekoturizm deysizmi, ziyorat turizmi deysizmi, Xo'jaobod tumanida barcha turizmni rivojlantirish, turizm salohiyatini ochib berish borasida qator samarali ishlar amalga oshirilmoqda. Intervyular, suhbatlar davomida ham buni o'zingiz guvohi bo'ldingiz degan umiddamiz. Bundan maqsad esa mahalliy turistlarimizni Xo'jaobod tumani Imomata ziyoratgohiga jalb qilish, uning go'zalligini boshqalarga ham tanitishdan iborat. Albatta, bot-bot takrorlab o'tamiz. Chet elga borish shart emas. O'zimizda ham mana shunday go'zal maskanlar, go'zal tabiatimiz bor. Albatta, buning uchun esa qidirib, bizni tomosha qilib, albatta kelishingiz mumkin bo'ladi. Sizlarga tavsiya qiladiganlarimiz juda ham ko'plab. Xo'jaobod tumanida mana shunday muqaddas qadamjolar juda ham ko'p. Suvi zilol, tabiati sof va havosi sizlarga manzur bo'luvchi, albatta kelib, miriqib hordiq chiqarib, madaniy hordiq chiqarib, o'zingizni tetik his etishingiz va dam olishingiz mumkin bo'ladi. Kelgusi ko'rsatuvlarimizda ham biz amalga oshirilayotgan ishlar, turizm salohiyatini ko'rsatish, mahalliy turistlarni jalb etish borasida nimalarga ahamiyat qaratilyapti, shular to'g'risida sizlarni tanishtirib o'tamiz. Bir bora bo'lsa-da Xo'jaobod tumaniga tashrif buyuring, o'zingiz buni barchasini o'zingiz guvohi bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling.